bismillahi rohmani rohiym alhamdulillah ala, alihi, wa sahbihi, wa man wala, wa bad alloh aalloh va taolodan madas so'rab biz uh, ibn jazi rahimaullohni uh, gaplarini o'qishda uh, davom etamiz bu kishi bir uh, ajoyib bir mavzu haqida gapirayotgandilar uh, ya'ni inson hayotga dunyoqarashini to'g'irlash mavzusi o'zi umumiy mavzuda aytsak bu borada uh, tasavvuf ahlida juda ko'p kamchiliklar o'tganligi xossatan nikohga nisbatan dunyoga nisbatan moli dunyoga nisbatan kiyadigan narsa ichadigan ki, va yeydigan narsalar bularga masalan e, haloldan bo'lsa o'shandan ham chetlanish qachonki bu bilan mashg'ul bo'lib qolsang sen alloh taoloni yo'lidan to'silib qolasan ollohga ketayotgan murid kishi ollohni iroda qilgan odam o'ziga e, bunaqangi narsalarni kamaytirish kerak qancha kam bo'lsa shuncha yaxshi to'g'ri kam bo'lsa yaxshi lekin o'sha narsani to'g'ri yo' yun, yo'nalmasa to'g'ri yondashmasa o'zini maqsadini bermaydi ya'ni bu masalan modomiki bizni ruhimiz uchun badanimiz agar tuya vazifasini o'taydigan bo'lsa markabga agar ovqatini vaqtida bermasa suvini vaqtida bermasa sizni ko'zlagan maqsadga safarga olib borolmaydi buning uchun bizga eng to'g'ri yo'l eng yaxshi narsa rasululloh sollallohu alayhi vassallamni sunnatlariusvatul hasan rasululloh sollallohu alayhi vasallamda sizlar uchun chiroyli namuna bordi degan shundan shu mavzu haqida ketayotgundi gapimiz aytadilarki ib rahimaulloh bilingki haqiqiy muhaqqiq odamni bir ismni ulug'langan bir ism u odamni qo'rqitib yubormaydi u palonchi aytibdi ekan desa i ha de bo'lmaydi birdan u palonchi aytgan bo'lsa ham unda daliliga qaraydi xuddiki ali ibn abi abitolib roziyallohu anhuga aytilinganda siz tolha bilan zubayr nima botilda bo'lgan deb o'ylaysizmi adashganmidi ular I, tolha bilan zubayrga nima deysiz bo'lmasa deganda de, unga aytgan ekanki haq kishilar bilan bilinmaydi balki kishilar haq bilan bilinadi degan ya'ni qayerda tolha bilan zubayr turgan bo'lsa demak haq shu yerda ekan degani emas bu agarda tolha bilan zubayr haqda turgan bo'lsa ana bu haq degani agar u haqda turmagan bo'lsa palonchilar bu yoqda turgan degan narsa bilan odam aldanib ketmaslig kerak bu juda ham muhim narsa odamni shaxsi bilan inson haqdan aldanib qolmaslik kerak har qanday odam borki kullu bani adam un va xatokorbanii atavvabun deganlar har qanday odam xato qiladi xato qiluvchilarni eng yaxshisi tavba qiluvchilar degan rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu kishi i rahimalloh ki, aytadilarki men qasam ichib aytamanki odamlarda ba'zi bir odamlarni qavmni hurmatlash judayam haddidan oshib ketdida odamni shaxsni ulug'lash haddidan oshib ketdi agar e, bir narsalar eshitib o'shalardan eshitilsa bir johil uni o'shani eshitsa bo'ldi shariat shu ekan deb shundoq qabul qiladi uni ulug'laganligidan uni nima qilgan bo'lsa ham hatto betorat namoz o'qigan ekan desa u bir narsani bilmasa qilmaydi betorat bilmasa qilmaydi uni haligi naql qiladi bir peri zino qilib yotgan paytida Uh, muridlari ko'rib yeb pirimiz uh, aynagan ekan bu pir deb yursak deb hammasi qochib ketgan ekan uh, bitta uh, shogirdi suv istib turgan ekan unga g'usul qilish uchun uh, shunda sen nimaga ketib qolmading ularga o'xshab desa uh, u nimadir degan endi shunga sizni men ergashdim sizni xato qilmaysiz balibi har qanday qilgan ishingizda bir sira asrorlari bor deb bildim deganda endi sen yetishibsan deganday maqtovlari bor ekan mana shunga o'xshagan hikoyalar ya'ni u hukoyalarni muddaosi qarasangiz albatta shariatni oyoqni ostiga olib tepalash ma'nosi ko'rinadi pir zino qilib yotgan ekan yoki bo'lmasa pir avrati ochib yurgan ekan odamlarni oldida borib bovul q ekan dasturxonni ustida o'tirgan joyida ovqatni ustiga qarab turib bovul qilib yuoribdi ekan uni tushunmagan odamlar bu jinni ekanu bu deb turib ketibyuboribdi ekan tushunmaganlar tushunganlari qattiq etagini ushlabdi ekan haqiqiy yetishgan odam ekan bu to'g'ridan to'g'ri ovqatni ustiga bol qilb yubordi yani. haqiqiy yetishgan odam ekan deb uni etagidan ushladi nimasi yetishgan buni qayerga yetishgan bu nimaga to'g'ri keladi bu haligi ularni tutgan yo'llarini qarasangiz bir gigiyenaga to'g'ri kelmaydigan yani, na tozalik bor e, na shariatdan bir dalili bor u narsalarni quruq o'sha insonni tavof qilish insonni ulug'lash qo'lini o'pish oyog'ini o'pish mana shunaqa bir sir asrorlarni istab karomat istab oldiga borib o'tirganda necha kundan qolib ketgan ovqatlar bir e, hidlanib qolgan narsalar o'shalarni yeganligi bilan faxrlanish ularni maqtash e bu shariat shumi endi mana bu narsa bizni e, muborak bunday shariatimizni alloh subhanauva taolo keltirgan bu nurni odamlarga noto'g'ri ko'rsatish noto'g'ri talqin qilishga olib keldi Uh, abu yaziddan uh, naql qilinadiki aytgan ekanlar meni ichimda nafsim o'zimga itoat qilmay bir aynaganday bo'luvdi bir yil suv ichmaslikka qasam ichdim degan endi buyoqda eshitganlar vo wow, bay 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 bayybay yani bir yil suv ichmaslikka qasd qilibdi agar bu sahiy bo'lsa bu gap agar haqiqatdan abu yaziddan bu narsa sahiy bo'lgan bo'lsa bu katta xato bo'ladi xunuk xato ya'ni suv ichmasligi buni juda ham qo'pol xato bo'ladi chunki suv deydilar odamni yegan ovqatini ozuqani badanga singdiradigan narsa suv ovqatni o'zi bilan kifoyalanib bo'lmaydi odam bitta ovqat yegandan keyin suv ichish kerakki o'sha joy joyiga o'sha vitamin deymizmi o'sha nimalar kerak narsalarni ozuqani olib boradi uni o'rnini suvni o'rnini hech narsa bosolmaydi albatta suv ichish kerak agar suv ichmaydigan bo'lsa bu odam o'zini o'zi badaniga ozor berishni qasd qilgan bo'ladi o'zini o'zi badanini e, ya'ni zaiflashtirgan bo'ladi mana qarang rasululloh sollallohu alayhi vasallam ichishlari uchun e, suvlarni tayyorlab olib qo'yilardi degan rasulullohni sunnatlari rasululloh suvni yaxshi ko'rganlar ichganlar ya'ni bu hech qachon suv ichmay ibodat qilganliklari kelmagan rasulullohdan ya'ni nafsim aytganimni qilmadi keyin suv ichma ba'zilarini eshitganmiz maqtanib aytganda biz o'zimiz ham o'shanga bir qoyil qolb qolgan joylarimiz bo'lgan bir paytlar ya'ni oyog'i bia cho'kka tushib çu o'tirar ekan faqat cho'kka tushib çu o'tirar ekan oyog'ini almashtirib o'tirish yo yonboshlash masalan yalpayib o'tirish deyiladi ular tilida bunaqangi yalpayib o'tirishlar ularga harom bo'lmaydi u o'sha cho'kka tushib çu o'tirganda oyog'i ovishib qoladi endi qotishib qoladi shunda oyog'iga qarab turib kesib yuboraman seni der ekan oyog'iga oyog'imni kesaman der ekan malloh hay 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 bay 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 deydigan narsalar bular bunday qaraganda a ve ve ular, deham, deham, deham yani, adam, bu to'g'rimi endi shu rasululloh yonboshlamaganlarmi oyog'i o'shganda yonboshlaydi yotadi chalqancha yotganlar ular turganda ham o'tirganda ham yotganda ham ollohni eslaydilar ya'ni odam bu hayotda yashaganda olloh ibodat qilib bermagan narsa bilan ibodat qilish mana bu bidat mana bu johillik shu o'sha o'tirish turlari bilan ba'zilari kallasini pastga qilib oyog'ini tepaga qilib o'zini o'zi qiynab ollohga ibodat qilgan bu shariat bu narsani xohlamagan uni uxla vaqtida ovqatingni ye suvingni ich namozingni o'qi ahling bilan e, suhbatlash uxla uxlaging kelganda ya'ni mana shuni olloh subhanava taolo odamlardan shuni xohlaydi shariat mana shu narsani ko'rsatadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlari seni ahlingda ustingda haqqi bor deganlar bir ahli ilmlardan birini maqtardi uylanganda umuman xotinni oldiga bormas ekan bo'lmasa o'sha şey, boradigan keladigan joyida xotinini uyi o'sha şey, turgan joyi o'sha o'rtada şey, bo'lgan oldidan o'tib ketaekan darsga borar ekan yana qaytib keta ekan darsga kelar ekan haftalab o'n kunlab xotinni oldiga kelmas ekan ha desa chidasang shu meni holatim uh, shu şu, shundoq ekan nega uylandi u odam birovni katta qilgan qizini olib kelib bir uyga qamab qo'yib unga unga holidan xabar olmasa u ham odam u tug'aman deydi u farzandi bo'ladi u unga kerakli taomni yeyish kerak u masalan o'ziga yarasha masalan kiyishi bor tashvishi bor oilani a shundoq ekan nega uylandi odam ana shunday paytda to'g'ri uni ahli ilmligi masalan ilm tarqatayotganligi yaxshi lekin bu tomonichi mana shu tomonni biz to'g'ri mezonda agar qaramasak Uh, ya'ni bu olloh subhana va taolo bizdan xohlagan maqsad chiqmay qoladi bir tomonni qilish bilan ish bitmaydi ya'ni shariatga biz keng ko'lamda butun hayotga javob beradigan shariatga qarashimiz kerak mana shu odam endi de, deydilar haligi bir yil suv ichmayman degan ya ya'ni yoki anna hadha man ya anna man ya'lamu laysat lahu ya'ni bu qilgan ishi meni jonim o'zimnikiemas deb bilgan odamni ishimi bu ya'ni meni jonim hozir har bir odamni o'zini joni ruhi o'zinikimi yo olloh bergan omonatmi agar olloh bergan omonat bo'layotgan bo'lsa buni azoblashi mumkin emas odam omonatni odam rioya qilishi kerak shuning uchun odam o'zini o'zi o'ldirishi mumkin emas oyog'ini kesib yuboraman deyishi haqqi yo'q u odamni yoki suv ichmay o'zini o'zi azoblashi Ee, ya'ni bu narsa g'irt noto'g'ri narsa ba'zi sufiylardan naql qilinadi deydilar e, men makkagacha allohga tavakkal qilib yalangoyoq bordim deydi makkagacha tikan kirib ketardi oyog'imga oyog'imga kirib yerga ishqaganimda o'sha yerga ishqab o'sha tikanni sug'urmas ekan qarang oyog'iga tikan kirsa yerga ishqab qo'yar ekan oyog'imni ko'tarmasdim degan va ustimda bir jun kiyim bo'lardi ko'zim og'risa ko'zim og'rib o'sha o'sha jun kiyimni ko'zimga ishqalardim degan jundi o'zini o'zi ko'r qilishku bu ana o'shandan keyin keyin bitta ko'zim ko'rib qoldi degan mashaalloh shunchalik darajada obid bo'ladimi shunchalik zohid bo'ladimi yalang yalangoyoq makkaga qarab ketsa va ko'zini jun bilan ishqab e ko'r qilib qo'ygan bo'lsa bu birorta sahobiy shunday qilganmi birorta sahobiyni shunaqangi o'zini o'zi ko'ziga bir narsa tiqqanligini yoki bo'lmasa oyog'iga tikan kirsa uni olmasdan oyog'ini qiynab yerga ishqab ishqab qo'yavergan u yiringlab masalan bo'lari bo'ladi u oyoqni yalangoyoq masalan kim aytdi unga yalangoyoq makkaga borsang savob bo'ladi deb kim aytdi rasululloh sollallohu alayhi vasallam ro'za tutmanglar dedilar hatto ro'za tutib zaiflashib qolgan odamlarga ular ikal usot ana ular osiylar ular ular aytganini qilmaydotgan odamlar ular deb ularga e, yomon gapirganlar ya'ni bu qayerdayu endi sahobalarni hayoti qayerda bunga o'xshagan misollar juda ko'p deydilar bunga o'xshagan misollar ko'p ko'pincha e, bu narsani qissa qiluvchilar karomatlarga yo'yadi u karomat bo'lgan ekan deb ya'ni buni ko'p aksar qismi avomlarda bu gaplar ya'ni bir urganda yelkasigacha kirib ketgan ekan bir urganda beligacha kirib ketgan ekan a bu odam mixmi u bir ursangiz qoqilib kirib ketaveradi degan yumshoq qumni ustiga qo'yib ham kallasiga ursangiz odam bir qarish ham yerga qoqilib kirib ketmaydiku u odam qattiq ursa o'lishi mumkin odam bir kallani ishlatmaydimi naql qilayotgan odam bo'lsa masalan bir urganda shunday yelkasigacha odam yerga qoqilib kirib ketishi qanaqa gap u mana shu avomlardagi gap umuman johil bo'lgan odamlar e, ya'ni bu narsalarni karomat deb turib gapiraveradi bunday qilgan odamlar e, ya'ni bunday qilgan odamlar imom ahmaddan imom shofiydan ko'ra martabasi oliy deb ular ularga baho berishadi e imom shofiylar shariatni odami to'g'ri olim bo'lgani u shariatni odami shofiy ham shuni bittasi endi bu pirlarni bularni yo'li boshqa shuning uchun ular ikkiga bo'lgan shariat yo'li va tariqat yo'li deb shariat yo'li deb mana shu imom ahmadga o'xshagan imom shofiy imom abu hanifaga o'xshaganlar bular shariat yo'lidagi odamlar bular bular tariqatni tushunmaydi ular tariqatni mazasi ular xuddiki bonkani ichida asal bo'lsa bonkani ustidan yalagan odamlardey ammo tariqatchilar bonkani ichida asaldan olyapti mag'zidan olyapti ular uni tushunmaydi ular deydi mana shunaqangi yo'lga kirib olganda o'zlarini o'zlari keyin shunaqangi bir nima e, holat bilan yashab shariatni shu oyoq osti qilinganki endi uni hisob kitobi yo'q qissalar rivoyatlar hammasi shu shariatni oyoq osti qilishga qaratilgan subhanalloh unday qilgan ekan bunday qilgan ekan borsa toratni chala qilyapti ekan Yani, umrida g'usul qilmay ekan avratini yopmay ekan ko'chada yalang'och yurar ekan darvish ko'rinishda bo'lar ekan bir darvishni ko'rsa ular keyin shunday bo'lib qoldiki devonani ko'rsa bir birini hattoki devona deb bu allohni ishqida devona bo'lib qolgan odam bu devonalik bir maqtalgan narsa emas aqlsizlik qayerda maqtalgan qaysi din qaysi dindagi odamlar o'sha din desak o'sha yahudiy bo'ladimi nasarosi bo'ladimi qaysisi aqlsiz odamni maqtagan shu darajada bo'ladimi inson ko'chada yurgan bir majnun odamni har zamonda bitta narsaga o'sha tentakni gapini bilasan palon vaqtim dedi deb yuboruvdi ana shu to'g'ri chiqdi o'sha deb turib undan borib narsa so'rab uni qiliqlariga qarab masalan o'sha bilan hayotini o'tkazish va hayotiga uni o'ziga mezon qilib olish va maqsad qilib olish va devona deb bir birini nomlab de, devonalarda yashab o'tish bu shariatni maqsadi emas bu rasulullohni yo'li emas bu mana shu narsani inson yaxshi tushunib olishi kerak allohga qasamki deydilar i aytyaptilarki qasam ichib aytamanki bu eng katta gunohlardan eng katta ayblardan bu chunki alloh subhanava taolo aytadiki vala taqtul afusaku sizlar o'zlaringni o'zlaring o'ldirmanglar degan nabiy sallallohu alayhi vasallam aytganlar seni joningni o'zingni ustingda haqqi bor ya'ni ruhingni joningni haqqi bor bu odam o'zini o'zi o'ldirishi mumkin emas o'zini o'zi qiynashi mumkin emas o'zini o'zi qul qilib sotib yuborishi mumkin emas mana shunaqa naqllari ham bor berishga narsa topolmagan ekan keyin men alloh uchun birov bitta narsa sadaqa so'rasa hech nimam yo'q o'zimni o'zim uzum qul qilib sotaman bo'lmasa meni qul qilib olver qulqida bozorga olib chiqib sot keyin olib chiqib bozorga olib chiqib sotib sotibuboran ekan uni u katta ulug' odam bo'lgan ekan keyin olgan odam undagi hislatlarni ko'rib sen kimsan desa men o'zi asli palonchi edim u xudo uchun so'ravdi men o'zimni o'zim uzum, nima qilolmadim hech nimam yo'gq'i uchun o'zimni jonimni fido qildim degan gaplar bu noto'g'riku odam o'zini o'zi qul qilishi mumkin emas haqqi yo'q unga birovni narsasini sotish bo'ladi bu birovni narsasini sotish bo'ladi bir tomonda maqtagan odam birov mendan sadaqa so'rasa narsam bo'lmasa birovnikini o'g'irlab o bersam keyin shu maqtovga me sazovor bo'ladimi ha desa olloh uchun so'rovdi hech nima m yo'q edi keyin birovniini tortiol erdimda de. desa karomat bo'ladimi bu a o'zini jonini ham fido qilish yoki sotib yuborishi bu e, karomat emas bu bu jinoyat bu abu bakr siddiq roziyallohu anhu hijrat yo'lida mana rasululloh sollallohu alayhi vassallam bilan birga hijratga ketayotganlarida soya istadilar masalan rasulullohga bir toshni soyasini ko'rib qolganlarida bir ozroqqina zo'rg'a odam sig'adigan soya qolgan o'sha soyani tuproqlarini tekislab borib e, rasululloh sallollohu alayhi vasallamga sharoit qilib berdilar o'sha soyada rasululloh yonboshlab dam oldilar keyin sut nima qilaman deb turib bir qo'yni olib kelib soqolliklari ya'ni hijrat tarixini biz qaraydigan bo'lsak mukammal tarzda sabablar ushlanganligian rasululloh oyoq hijrat qilmadilar savobi ko'p bo'lsin deb tuyaga mindilar yo'l ko'rsatuvchi arab oldilar yashirinib g'orda yotdilar o'shalar bilsa kerak o'sha muvlud qilayotganlar siyratda rasululloh sollallohu alayhi vasallam nega oyoq hijrat qilmadilar nega tuyaga mindilar piyoda bo'lmadilar hech bo'lmasa oyog'ida kovush bo'lgani bilan lekin tuyaga nimaga mindilar rasululloh nimaga soyalandilar ya'ni nimaga ovqat yedilar yovqa temay yuraversa bo'lmaymi qiynalib o'sha yo'l yo'lakay rasulullohni qayerda to'xtab tutishganliklari dam olganliklari hammasi siyratda yozilgan yani bu narsalarda biz uchun juda katta bir ibrat bor va bu ummatni eng peshvolaridan ya'ni sahobalardan mana shu nimadagi bu undan keying ya'ni sahobalardan keyingi odamlardan e, bu ummatni boshida ba'zi bir o'sha aynishlar paydo bo'ldi buzilishlar bu yo'ldan chiqib ketishlar paydo bo'ldi buni sababi ikkita bo'ladi bu juda muhim narsa birinchisi birinchi sabab ilmdan johil bo'lish ya'ni ilmdan uzoqlashib ketish ikkinchisi o'sha nima xudojolikka rahboniylikka ya'ni tarki dunyo qilishga odamlarni zamonasi yaqin bo'lishi ya'ni bu iso alayhissalomni atborlaridan o'sha rahboniylik yo'lini tutgan bir jamoasi bo'lgan iso alayhissalomni atbolari o'sha bo'linib بولünü bo'linib ketgan har xil toifalarga bir toifasi o'sha rahboniylik yo'lini uh, tarki dunyo qilish nimasini olgan u tarki dunyo qilib qo'liga hassa ushlab g'orlarda yashab o'tib ketib uylanmasdan hech nimaga dunyoga qaramay daraxtni tomirlarini yeb uchragan narsasini yeb o'sha uh, nimalardak xuddi o'rmondagi bunday qu'pol aytganda um, hayvonlardek yashab o'zicha o'zi uzu, o'sha yerda ibodat qilib o'tib ketish mana bu narsa bizni shariatimizda unaqangi rahboniyat yo'q rasululloh sollallohu sollallohualayhi vasallam aytgan la rahbaniyata fil islam islomda rahboniyat unaqangi tarki dunyo qilish degan narsa yo'q hatto ba'zilarda naql qilinadi mana besh yoshimda belim bog'lab toat ta qildim tavallo deb ro'za tutmoq odat qildim shu sababdan oltmish uchda yerga kirdim oltmish uch yoshda endi qaradi rasululloh vafot etgan ekanlar men oltmish uch yoshda men vafot etmayapman deb yerga g'orga kirib nimaga kulbaga kirib ketib yer tagia kirib qabrday o'ziga bitta joy qilib olib o'sha yerda ham bir necha yil yashagan ekan deb maqtaniladi a bu juma o'qimaydimi u odam juma farzku nimaga meni olloh o'ldirmayapti deb turpoqdaga kirib o'tirish kerakmi endi amri agar olim bo'layotgan bo'lsa amri maruf nahiy munkar qani ahli oilasini haqqi qani bu yerda mehmonni haqqi qani ahli oila qo'shnini haqqi odamlarga amri maruf nahiy munkar qilish vazifasi qani g'orga kirib ketsa jamoatlarga chaqmaydimi u besh vaqt namozga chiqmaydimi hayit o'qimaydimi jamoatga chiqmaydimi juma o'qimaydimi qanaqa bu yo'nalish bu bu masiyatku bu jamoatga chiqmasligi jumaga bormasligi kim uchta jumani agar besabab tarqilsa qalbiga qora uh, muhr uriladi degan bittasini tarqalsa bitta nuqta qo'yiladi ikkinchisida kattaroq uchinchisida muhr boziladi ya'ni bu bu narsalarga nima deb javob beriladi endi ha o'tsa shariat u deydi ana shu bilan ya'ni yo'l ikkiga ajralib ketib qolgan shariat va tariqat deb ajraldimi shuni muammosidan keyin katta bir nimalarga kirilgan sabab ikkita birinchisidan ilmni yo'qligi ikkinchisi o'sha tarki dunyochilik zamonasiga yaqin bo'lganlik hasanul basriy rohimaloh farqadu sabhiy bilan molik ibn dinorni zohidligida ayblardilar bularni yo'li noto'g'ri noto'g'ri ish tutyapti derdilar bir kuni taomlarni ichida go'sht ko'rgan ekan taomni ichida hasan ya'ni imom hasan basliy go'sht ko'rib aytgan ekanki molikni kulcha noni ham emas va farqatni tovog'i ham emas bu ya'ni bu uni ham xohlamaymiz buni ham xohlamaymiz biz sunnatga muvofiq yashaymiz degani bu chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallam e, bo'lib qolgan paytda shirin go'shtlarni yeganlar bo'lib qolgan paytda yaxshi kiyimni kiyganlar oyoqlarida oyoq yurib oyoq kiyimi bo'lib turib yalang yurmaganlar hayotda hech qachon ya'ni bu oyoq kiyim masalan bo'lmay qolsa u boshqa gap bo'lmay qolsa boshqa gap odam masalan olloh yo'lida oyoq yalang chopish chang chiqarish bu narsalar yaxshi narsa qachonki o'shandan boshqa narsangiz bo'lmasa agar narsangiz bo'lsa oyog'ingizga kiyib kiyib ollohga toat qiling olloh sizni oyoq yalang yurishingizni xohlamaydi yoki bosh yalang yurishingizni xohlamaydi obtovlarda issiqda o'tirishingizni xohlamaydi o'ting soyaga o'zini o'zi qiynashingizni alloh taolo hech qachon xohlamaydi <coughs> farqatni ustida bir kiyimni ko'rgan ekanlar ya'ni hasan basriy aytgan ekanlarki ey farqat degan ekanlar do'zax ahlini ko'pini ustida mana shunaqa kiyim bo'ladi deganlar ya'ni bu seni kiyim bu deganiki o'sha zohidlik libosi bilan odamlarga o'zini ko'rsatib ko'cha ko'rsinchilik qilib o'tirgan bo'lsa masalan <mah> bu bilan maqsad bo'lmas ya'ni do'zaxga ketadigan odamlarni ko'pini kiyimi mana shunaqa bo'ladi deb unga qattiq raddya berganlar ko'pincha qissa aytuvchilar majlisni mana shunaqangi sayohatga chiqib ketib tarki dunyo qilib chiqqan odamlarni qissalari bilan majlislarni ziynatlaydilar na o'ziga oziq olgan na suv olgan hech narsasiz shunday bir e, tarki dunyo qilib chiqib ketgan odamlar bu bilmaydiki bu holat juda ham eng yomon holat bu to'g'ri narsa emas bu suv olmasdan oziqa olmasdan chiqib ketish alloh va taoloni tajriba qilinmaydi qani olloh qanday qilib menga rizq berar ekan deb ollohni tajriba qilinmaydi e, mana isroilyatlarda ba'zi xabarlarda keladi e, iblis kelib iso alayhissalomga kelib ey masih degan ekan sen olloh nimani xohlasa shuni bo'ladi deysanmi degan albatta degan bo'lmasa mana tog' tepasidan o'zingni yotvor qani agar olloh seni salomat qolishingni xohlagan bo'lsa salomat qolasan bo'lmasa halok bo'lasan deganda aytgan ekanlarki ey malun deganlar ey malun biz ollohni tajriba qilish uchun yaratilmadik degan olloh bizni tajriba bizni sinash uchun yaratdi degan tog'dan o'zini otib yuborib turib qani olloh saqlaymikan yo'qmiekan safarga chiqib ketish suvsiz cho'lga kirib ketish qani olloh qanday qilib nas berar ekan a o'lsa nima bo'ladi u suvsizlikdan o'zi o'lsa o'zini o'zi o'ldirgan bo'ladimi tavakkaltu tavakkaltualli degan er na talqonu na qalqonni g'amini yer ollohga tavakkal qilgan degan odam na talqonni na qalqonni g'amini oladi unday g'amini olgan odam zohid emas u u odam ollohga tavakkal qilgan emas u shundoq chiqib ketishi kerak tavakkal qilgan odam deb turib shu bilan majlislardagi qissalar hikoyalar unday bo'lib ketgan ekan bunday bo'lib ketgan ekan keyin borgan ekan bir kesakni ushlab yesa go'sht bo'lib qolibdi ekan <coughs> osmondan nimadir tushibdi ekan bo'lmag'ur yolg'on gaplar ko'pi xurofotlar mantiqsiz ya'ni butun voqedan teskari bo'lgan realdan umuman voqelikdan teskari narsalar dinimiz bu narsani ko'rsatmaydi bu narsani biz yaxshi tushunib olishimiz kerakki bizni dinimiz hayotga voqeiy real yondashishni ko'rsatadi osmonlarga uchish suvlarni ustida yurish yoki g'ayri oddiy narsalarni qilish emas yoki ustoz bo'lgan odam pir bo'lgan odam albatta bir osmonga uchib hech kim qilmagan ishni bir qilib ko'rsatish emas pokischilarga o'xshab sehrgarlarga o'xshab masalan rasulullohga ergashish kerak karomatni eng kattasi rasulullohga ergashish bo'ladi biz uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallamda juda ham chiroyli namuna bor inshaalloh suhbatimizni davomi bor keyingi majlisimizda buni davom ettiramiz allohu alam